Aka, nima doim qarasam bitta o'zingiz turasiz? Ili biza bilan o'ynamaysiz yoki bironta qizlar bilan o'ynamaysiz? Nima bo'ldi o'zi, tinchlikmi? Bilasanmi uka, hammaga o'ziga o'xshagani churiydi deydi-yu. Men shu narsaga so'yish olmayman-da. Nimaga? Tinchlikmi? Men endi o'zimni juftimni topdim deganimda nimadir sabab bo'lib uni xatosi bilan ajrashib ketamiz-da. Xo'p, keyin menga bitta qiz yetadi, rapshi. Menga bo'lgan e'tibori, menga bo'lgan hissiyoti yetadi-da. Men qiz boladan ortiqcha hech nima talab qilmayman-da. Men mana shu o'rtoqlarimni ko'raman-da. Qizi bilan shunaqa gaplashib qo'yadi. No, o'sha o'rtoqlarimga havasim keladi-da, boru qaniydi menda ham shunaqa bitta qizim bo'lsa deyman. O'zi bilsang, yaxshi qizligi yomon maqsaddagi bolalar uchraydi-da. Keyinchi o'sha qizi boru yaxshi bolalardan ham ko'ngli qolib ketadi-da. Hech kim bilan gaplashmaydi. To'g'risini aytsam, bu gaplarni senga bugun aytgim keldi. O'zimni go'rda tutib, o'zi yaxshi bo'laman. Hech kimga jonim tegmaydi. Mayli, onasini emsin. Bir gap bo'lar. Bizga ham yaxshi qiz uchrab qolar, ha? Muhim o'zlaringni ehtiyot qilinglar.